Chiqar ekan. Yo, o'chirib tursang ham bo'ladi, iloji bo'lsa. Voy, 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 voy. Voy, usha, ey. Qaydan topamiz endi? Qayerdan bilaman? Yo, hozir o'yinchoq ham olib kelish kerak, qop ham olib kelish kerakda, aka. Hozir o'zi chiqsin. Hazillashdi, man edim, man edim, man edim. Ya, mazki, Chetrovskiy. No, sizmidingiz, ey? Biz kim olib ketdi deb yotibmiz, ey. Orqasidan qo'l otdi. Hamma anu prank qiladi-yu, mana bitta qilib ko'ray dedim, o'xshadim. Ha, bu sizga sovg'a, o'zi sizniki bo'ldi. O'zimni narsam o'zim o'g'irladim. Ha. Ha. Buni ichida mana Anjan do'ppi bor. Mana shu yetmay turuvdi-ku. Mana shu sizga, mana videolaringizga mana eksklyuziv kerak bo'ladi. Xudo xohlasa, Anjanlik bola toys ishlab chiqarilyapti. Mana katta chupa chupsligi, bu kichkina chupa chupsligi, koptoyligi, Ana voy. Tuxumligi, o'rdakchaligi ham bor. Mana o'rdakchaligi ham bor, maxsus siz uchun. Bu o'zimga. Siz qayerdansiz? Aslimi? Asli. Asli Samarqanddanman. Ikki fura o'yinchoq ketgan. Ha, samarqandliklar haqiqatdan birinchi. Nomer 1 bo'lishdi lekin. Qolgan viloyatli dilerlar mana shu raqamlarga murojaat qilishinglar mumkin. Ishinglarga rivoj, juda ham zo'r narsa, bolalar juda ham xursand bo'ladigan narsa. Bolalar ko'rib qolsa lekin doim janjal qilishadi. Mana shundan olib bering deb. Bolalarga olib beringlar, xursand bo'lishadi. Rahmat.